hattaki ayını malgini, otanı malgini bilmegen mi? Ben kızın sınıfını babalı var. Allah Allah, o da bir de o da bir. Baxt yansınsız. Bütün aile birge olsa, fakat kıvanç bilen yaşasa, hiç kaçı acıramasa, ben için şu baxt. Assalomu alaykum. Ezgu niyatli, xush istakli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zishga shay bo'lgan aziz vatandoshlar, hurmatli yaxshilar. Mana yana oradan vaqt o'tib, fursat yetib, mahalla telekanalining odamiylik ko'rsatuvi orqali xonadoningizning g'oyibona mehmoni bo'lib turibmiz. Dastur avvalida e'tiboringizga namoyish etgan lavhalardan anglash qiyin emaski, bugungi qahramonlarimiz jajji murg'ak qalb sohiblari. Xullas, bugun biz aynı odamiylik ko'rsatuvi studiyasida mehrga talpinayotganlar va aynı mana shu qora ko'zlarini bag'riga olib, odamiylik namunasini ko'rsatayotgan yaxshi odamlar haqida suhbatlashamiz. Dastlab sizga yuzlanmoqchiman, Inomjon aka. Bugungi kunda joriy yilda qabul qilingan davlat rahbarining tegishli qarorlari, farmonlari asosida aynan O'zbekistonda faoliyat ko'rsatayotgan mehribonlik uylari, bolalar shaharchalari hayotida juda katta o'zgarishlar sodir bo'ldi deb aytishga asosimiz bor. Va ayni mana shu tashabbusning bir amaliy ifodasi sifatida siz ham Milliy gvardiya vakili sifatida poytaxtimizdagi mehribonlik uyida direktorning birinchi o'rinbosari sifatida faoliyat boshladingiz, to'g'rimi? Dastlab ayni mana shu haqida suhbatlashsak. Sobiq prezidentimizda 52-15 sonli qarorlariga asosan Respublika xalq ta'limi vazirligiga qarashli 16 ta mehribonlik uyi va 4 ta bolalar shaharchasi, undan tashqari sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi 13 ta go'daklar bolalar uyi hamda 3 ta so'z bolalar mahalla shaharchasi ham Milliy gvardiyaga ular so'z bolalar mahalla shaharchalari hamkorligi uchun, qolganlari esa Milliy gvardiyaga biriktirilib berildi. Va shundan so'ng Milliy gvardiya birinchi navbatda mehribonlik uylariga birinchi o'rinbosar sifatida o'zlarining eng tajribali ofitserlarini qo'ydilar. Bunda maqsad mehribonlik uyi direktorining tarbiya ishlari bo'yicha yangi lavozim joriy qilindi va shu lavozimga eng tajribali ofitserlar hammasi lavozimga qo'yildi. Bunda maqsad muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlardek, ota o'rnida mehribonlik uylariga kirib keldi. Davlat rahbari juda ham bir xayrli bir tashabbusni boshlab berdilar, ya'ni mamlakatda oilaviy mehribonlik uylari tashkil etish masalasi. Ya'ni istaganlar, o'sha mavjud talablarga javob bergan insonlar o'zlarining xonadonlarida oilaviy mehribonlik uylari tashkil etishlari mumkin va bir nechta farzandlarni farzandlikka olib, ularni tarbiyalashlari mumkin. Va bu borada qanday tartiblar mavjudligi va ularni moddiy jihatdan ta'minoti masalasi nima bo'ladi degan savol bugun barchani qiziqtiryapti, Inomjon aka, chunki bu savolga biz albatta to'xtalishimiz lozim. Mana shu savolga ham sizdan javob istaymiz va keyin ko'rsatuvning asosiy qahramonlarini demak studiyaga taklif etishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda mana muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan e'tibor qaratildi oilaviy bolalar uyiga. Oilaviy bolalar uyi 2007 yil qaror qabul qilingan Vazirlar Mahkamasida. Shunga asosan shu paytgacha Milliy gvardiyaga biriktirilishgancha 5 ta oilaviy bolalar uyi mavjud edi. Avgust oyida, 9-avgustda qaror chiqqan bo'lsa, 5 ta oilaviy bolalar uyi bor edi. Hozirgi kunda 3 oylik natijaga ko'ra 64 ta yangi oilaviy bolalar uyi ochildi. Va umumiy hisobda hozir respublikamizda 69 ta oilaviy bolalar uyi o'z faoliyatini olib boryapti. Bola bilan suhbatlashganingizda oila haqida nimani tushunasan desa, ba'zi birlari bor, ayoldan bu achchiq haqiqat nafratlanadi. Chunki uni o'sha onasi sen shu yerda vaqtincha turasan deb kelgan 7 yoshli bola hozir 17 yosh bo'lgan. Bu yilgi bitiruvchi. 10 yil davomida onasini kutgan. Buni qalbida og'riq qolgan. O'shaning uchun har bir bolamizdan so'raladi, o'rganiladi qizlarimizdan, bolalarimizdan.
o'zlarini ixtiyori bilan mana shu oilaviy bolalar uyiga borishadi. Borishganda ham moslashuv davri bo'ladi. Oilaviy bolalar uyi bu tuman hokimligini qarori bilan yoki shahar hokimligini qarori bilan tashkil etiladigan davlat muassasasi. Bu yerda ham bu yerda 5 nafardan bolalar 12 nafargacha bo'lish kerak. Agar sizda 2 nafar bo'ladigan farzandingiz bo'ladigan bo'lsa, eri xotinning roziligi bilan 10 nafar farzandni olib, oilaviy bolalar uyida tarbiyalashingiz mumkin. Umumiy bolalar soni o'sha xonadonda 12 dan oshmasligi kerak. Eng kami 5 nafar bolani olgan oila bu oilaviy bolalar uyini ochsa bo'ladi. Endi buni ijtimoiy himoyasi yoki mana shu hammasi bu qonuniy talablarga javob beradi. Chunki muassasada masalan bitta bolaga oyiga 1 million 200 deb oladigan bo'lsak, xarajati o'ziga yeyishi, kiyinishi hammasi oyiga taqsimlanganda shu bir oyiga shuncha turadigan bo'lsa, shu oilaviy bolalar uyiga o'tgan bolalarga ham o'sha pulga xarajatlari hammasi qoplanib beriladi. Hamma sharoit bor. Mehribonlik uyidagidan yaxshi sharoitlar ham bor. Har tomonlama. Asosiysi tarbiya. Ota-onani tarbiyasi. Albatta. Onani o'zini tarbiyasi bor, otani o'zini tarbiyasi bor. Bitta haqiqat bor. Bolani begonasi bo'lmaydi. Lekin yaqinlariga jigar, ayniqsa ota-onasiga bo'lgan sog'inch, mehrga zorlik bilinadigan bolalarga qarash juda qiyin. Afsus, qadar qismat bor. Hamma ham ota-ona bo'lishi mumkin, lekin hamma ota-onalik qila olmaydi. Va bugun endi shu taraqqiyot olib keldi, shu narsalar bor, yetimlar bor, yetimxonalar bor. Lekin shu holatda oilaviy shu mehribonlik uylarini tashkil qilinishi bu go'zal, bu zo'r. Siz aytgandek, o'sha yuragida bir alamzadalik, ruhiyatida siniqlik bo'lmasligi uchun oilaga borish kerak. Mehr ko'rmasa odam mehr bera olmaydi. Agar bola bolaligida bola bo'lmasa, u keyin balo bo'ladi. Yaqinda internetda ko'rdim, Yunusoboddagi To'xtayevlar oilasi juda chiroyli ish qilganini ko'rmayapman. Qanday yaxshi odamlar baribir bor. O'sha oilaviy mehribonlik ochganlarga juda ham ko'p qo'llab-quvvatlash kerak. Ikkita o'g'lim bor, ikkalasi orqamaketin tug'ilib o'sgan, bir yosh farqi bilan 15-16 dan o'tgandan keyin ikkalasini tarbiyasida shunaqa qiynalganman. Men aytamanki, mehribonlik uylardagilar qanday eplaydi shuncha bolani. O'tish davri shunaqa azobli bo'lib pandemiya bo'lib qolgan, uyda quflanib o'tiribmiz. Ikkita o'g'il bola haligi qo'chqordek. Bularni eplab bo'lmaydi. Bu azobki o'zingni bolangga bir narsa qila olmaysan, boshqara olmaysan. Bu o'shalarga rahmat. To'zim bersin Alloh o'shalarga deb. Shuning uchun keyin internetda ko'rib o'sha oilaviy shunaqa mehribonlik uylarini ochganlarini ko'rib shunaqa xursand bo'ldim. Hatto o'zim ham yaqin kunda shu turmush o'rtog'imga bolalar katta bo'lib qoldi. Qizcha olishimiz kerak edi. Bitta qiz olaylik deb nima qilyapti. Va shu nimada ko'ngilga qarab hamma narsa. Biz bir qadam tashlasak bizga ikki qadam tashlaydi. Bu mavzuga kelishimda ham bir hikmat bo'lsa kerak. Albatta. Odamiylikda, odamiylikda gap ko'p. Bugun mamlakatimizda nafaqat mehribonlik uylari, balki bolalar shaharchalari ham faoliyat ko'rsatadi va aynan bolalar shaharchalarida shu oilaviy muhitga moslashtirilgan bir vaziyatlar, muhitlar yo'llashtirilganki, yaratilganki, bunda bolalar o'sha xolasi hamda onasi deb murojaat qiladi tarbiyachilarini. Mana shu ikki ayolni mehri bilan, muhabbati bilan ulg'ayishadi. Bizda ayni damda Sirdaryodagi Guliston shahrida joylashgan mehribonlik uyi, aniqrog'i bolalar shaharchasidan tayyorlangan bir lavha bor. Sirdaryo viloyatining Guliston shahridagi bolalar shaharchasi 2009 yil tashkil topgan. Hozirgi kunda 5 oilada 33 nafar bola tarbiyalanadi. Ular bu yerda 18 yoshgacha ta'lim tarbiya oladilar. Shu vaqt mobaynida 126 nafar tarbiyalanuvchi shu dargohni bitirib chiqishdi. Ulardan 30 ga yaqini oliy o'quv yurtlarida o'qishyapti, bitirishdi. Hamma tarbiyachimiz yaxshi, lekin 6 tarbiyachi hammasi o'ziga xos tajribaga ega. Nima? Lekin bular hammasi to'g'ilipida mujassam. Bu menimcha tajribalari ko'pligidan, ya'ni o'sha mohir pedagogligidan, da jon kuyarligidan deb o'ylayman. Har bir xonadonda bolalar uchun qulay sharoitlar tashkil etilgan. O'g'il-qizlar o'zlarini o'z oilasida yashayotgandek his etadilar. Bolalar ona tarbiyasini olib, uning mehri bilan ulg'ayadilar. Ayam,
Şu duaları bilen mi bu yıl? Milli Gvardiya sınıfına kirdim. Ben o zaman sportunu hazırlıyorum. Ben katta bölgenimde sudya bulmaktım. Hazırda gimnastika tugaraykı, raqs tugaraykı varım, teatr tugaraykı varım. Ayam dizem aksayar. Bizge her gün haklıgın tamamlarımız kıberadılar. Bizge köp narsalar örgütadılar. Oyjonda yaşkuras mı? Ha. Nima uchun yaxshi ko'rasiz? U juda ham mehribon, talabchan, ham ko'p bizga qaraydi. Ko'p mehrini beradi bizga. Qanday maslahatlar beradi? Yaxshi maslahatni beradi. O'zida qanday maslahat bo'lsa, o'shani beradi bizga. Nimalarni o'rgandingiz oyijon orqali mana siz? Ovqat pishirishni o'rgandim. Keyin ko'p narsa o'rgandim oyimdan. Men oyijonimni juda qattiq yaxshi ko'raman. Ular mehribon. Bizga ko'p narsalarni o'rgatadilar, shirin ovqat pishiradilar, tikuvchilik, to'qishchilik, hammasini o'rgatadilar. Nima niyat qilgan bo'lsa, barcha orzulari amalga oshsin, hech qachon qiyinchilik ko'rmasinlar, har doim qulib yursinlar. Har bir oilada 6-7 nafardan bola ona mehri bilan kamol topyapti. To'ygul opa Murodova mana bir necha yildirki 6 qiz, 1 o'g'ilni tarbiyalab, voyaga yetkazib kelyapti. Opa bolalarga o'z farzandidek mehribon, qizlar tarbiyasida esa zirak va talabchan. Bolalar shaharchasida 11 yil bo'lyapti ishlayotganimga. Xursandman, yaxshi ko'raman qizlarimni. Qizlarim ham bir-biriga mehribon. Bularning har bittasini har xil xarakteri bor. Bularni ko'nglini topa olish kerak. Ko'ngli yarim bularni. Har bittasiga muomala qilaman. Bularni tarbiyalab boryapman. Qizlarim yaxshi, mehribon. Ona mehnatkash, ozoda va mehribon bo'lsa, farzandlari ham ana shunday go'zal fazilatlarning egasi bo'lishga harakat qiladilar. To'ygul opaning o'g'il qizlarida ham ana shunday odob va axloqni ko'rdik. Mana demak, hozir Tolibjon aka siz aytgan yaxshi odamlardan biri, yaratgan kuch-quvvat ato etsin deb niyat qiladigan insonlarimizdan biri. Ular zahmatkash insonlar, o'zlarini oilasidan ortib mana bolalar shaharchasida mehnat qiladilar va o'zlarini farzandidek mehr berayotganliklarini mana qizlar aytishyapti. Endi esa asosiy qahramonlarimiz bilan tanishib oladigan fursatlarimiz yaqinlashib kelmoqda. Yuqorida Inomjon aka alohida ta'kidlagan inson bilan birgalikda tanishib olamiz. Demak, kutib olamiz. Umida Turdaliyeva, ular mehribonlik uyida mehnat qilganlar uzoq yillar va bugungi kunda Umid Nihonlari nomi bilan Toshkent shahrida oilaviy mehribonlik uyi tashkil etganlar. Demak, birgalikda kutib olamiz. Umidaxon opani farzandlarini ham biz aytib o'tishimiz kerak. Kamilaxon, Sabrina, Salimaxon, Dmitriy, Saveli hamda Ibrohimjon. Rahmat, o'tib olinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga, Umid opa. Taklifga aylanib xursand bo'ldik. Hayotingizda nimalar o'zgardi oilaviy mehribonlik uyi tashkil etilganidan keyin? Va umuman bu tashabbus, bu g'oya qanday keldi sizga? Men o'zim 21-chi mehribonlik uyida tarbiyachi bo'lib ishlardim. Bu narsani anchadan beri o'ylab yurardik. Muhtaram prezidentimiz mehribonlik uyimizga tashrif buyurdilar. Va shu masala ko'tarilib, oilaviy bolalar uyi tashkil qilishidagi masalalar ko'tarilib, shundan keyin oilaviy bolalar uyimizda tashkil bo'ldi. Nomini juda ham chiroyli nomlabsiz. Umid Nihonlari deb. Ismingizga ham munosib. Oila a'zolaringiz bu tashabbusingizni qanday qarshilashdi? Turmush o'rtog'ingiz, qaynona qaynotangiz, ota-onalaringiz, yaqinlaringiz ham, qarindoshlar ham, turmush o'rtog'im ham hammaligi nima deydi? Bu anaqamizni qo'llab-quvvatlashdi. Demak, yo'q deyishmadi. Ularning kuchligi bilan tashkil bo'ldi. Bu jarayonlar qanday kechdi? Hujjatlar masalasi bor va o'sha maxsus komissiya siz bilan alohida suhbatlar o'tkaziladi, to'g'rimi? Bu jarayonlar qancha muddat davom etdi? Vasiliy homiylik organlariga murojaat qildik. Bizga o'sha yerda yo'l ko'rsatishdi, yig'iladigan hamma hujjatlarni o'rgatishdi. Borib yig'ib, hokimiyat qarori bilan tashkil bo'ldi. Demak, hozir farzandlar soni nechta bo'ldi? Mening o'zimni bitta o'g'lim bor.
O'zim o'g'lim bilan 5-6ta bo'lishdi. 6ta farzandni mana ona jonisi bo'lib o'tiribsiz. Rohatlarini ko'ring deb qolamiz. Inomjon aka, sizga yuzlanamiz. Aynan Umida opa haqidagi fikrlaringiz kerak. Umuman bu jarayonlar sizlarga begona emas. Mana shu jarayonlarning ichidagi insonsiz. Tomoshabinlarimiz orasida aynan bularni ko'rgandan keyin bir fikr tug'ilishi mumkin-da, men ham oilaviy mehribonlik uyi tashkil etaman. Deyish mumkin. Mana shularga bir qanday tavsiyalar bera olasiz va ular qaysi talablarga javob berishlari kerak? Albatta, bu masala bo'yicha dastlab er-xotinni birgalikda roziligi kerak. Er-xotin albatta birga rozi bo'lish kerak. Undan keyin oilada agar yoshi katta farzandlari bo'lsa, albatta farzandlarini roziligi kerak. Bu oilaga, oilaviy bolalar uyiga shu mehribonlik uylaridan bolalarni olib kelish bo'yicha ularni ham o'zini fikri bor har bir bolani. O'shaning uchun hammaligi rozi bo'lgandan keyin bir fikrga kelishgandan keyin birinchi navbatda tuman hokimiyatiga, agar shaharda bo'lsa shahar hokimiyatiga, agar tumanda bo'lsa tuman hokimiyatiga shu oldin vasiylik va homiylik organi deyilardi. Hozir bolalarni ijtimoiy himoya qilish shubasi bor. Shu yerga kelib hokimiyatning o'zida murojaat qilinadi. Ular er-xotinning roziligi bilan birga ariza yoziladi. Ariza yozilgandan keyin er-xotinni birgalikda tibbiy ko'riklardan o'tish haqida ma'lumotnomalar, qanaqa qayerga borib murojaat qilish haqida ro'yxat beriladi. Shunga asosan er-xotin o'zlari tibbiy ko'rikdan o'tadi. Bu masalan teri tanosil, spirt, narkologiya, yuqumli kasalliklar. Yuqumli kasalliklardan hammasidan, chunki uni xonadoniga sog'lom bola kelyapti. Farzandlik tarbiyalash huquqidan mahrum qilinmaganligi haqida sud orqali ma'lumotnoma oladi va boshqa yashash sharoiti, uy sharoiti, uy talabga javob berish kerak. Shu bolalarni istiqomat qilish uchun uy albatta sharoit, uy sharoitlari talabga hisobga olinadi. Shundan keyin uni va vasiylik va homiylik mana shu bolalarni ijtimoiy himoya qilish shubasini komissiyasi bor. Ular o'zaro ko'rib chiqqandan keyin o'zlarining xulosasini beradi. Shu xulosaga asosan yo'llanma qilib mehribonlik uylari bor. Shu yerlardan borib o'zlari uchun bola tanlashi mumkin. 18 yoshga kirgandan keyin mehribonlik uyida 11 sinfda, ya'ni bitiruvchi sifatida tark etgandan keyin o'qishga masalan imtiyozlar bor. Agar o'qishga kirsa, kira olsa, o'qib turib, unga uy joy bilan ta'minlash yoki uni shu yerga kelgunicha agar uy biriktirilgan bo'lsa, unga uy biriktirilgan o'zining uyi ketadi. 18 yoshga kirgandan keyin bola, bilasizmi, mana statistik ma'lumotlarni ko'ryapmiz, o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib yuribmiz. Bola yolg'iz bo'lib qolyapti. Ko'chaga chiqqandan keyin yolg'iz bo'lyapti. Bu yerda hamma sharoitlarni yaratib beryapmiz, o'rgatyapmiz, qo'shimcha mashg'ulotlar bo'lyapti, to'garaklar bo'lyapti, bolani bo'sh vaqti yo'q. Hammasini chiroyli o'tishiga, mana shu kasbga yo'naltiramiz. Lekin chiqqandan keyin bola baribir yolg'izlik sezyapti. Muhtaram prezidentimiz mana shu narsalarga e'tibor qaratib, 18 yoshdan keyin ham shu masalan Umid opa mana shu qizlari bilan, mana shu bolalari bilan bordi keldi qiladi. Ularigacha bordi keldi qiladi. Ertaga so'raydilar, yaxshimisan bolam deb. Har birini uy joy bilan ta'minlagandan keyin ham ularni nazorati o'zlarida bo'ladi. Mana shunisi bor. Shu yaxshi tomonlari. Mana eng yaxshi tomoni mana shu. Har bir kelayotgan murojaatchi bilan shaxsan direktor va uning mana tarbiya ishlari bo'yicha birinchi o'rinbosari shaxsan o'zlari suhbatlashadilar. Shaxsan o'zlari o'rganadilar. Ana undan keyin ishonch hosil qilgan holda oilaga berish mumkin. Bu juda ham quvonchli. Endi bolalarga yuzlansak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Salima. Men mehribonlikka tushganimda oyjon guruhlarga tushganman. Ular bilan yaxshi muomalada. Qizim deb yurardilar. Men juda ham o'sha paytda ularning qizlari bo'lishni niyat qilardim, xohlardim. Mana niyatim ketdim. Hozir oyim bilan shirinlikni pishiramiz, tikamiz, hamma narsani o'rgatadilar oyim menga. Men oilaga tushganimdan juda ham xursandman. Xursandsiz-a? Demak, sizga yoqyapti hozirgi hayotingiz. Orzularingiz qanaqa? Men katta bo'lib, hozir o'rganaman, tikuvchilikni o'rganaman. Shuni orqasidan tikib, yana
medisinskiyga topshirmoqchiman. Demak, tibbiyot sohasiga qiziqasiz, ha? Omadingizni bersin. Marhamat, yoningizdagi singlingizmi, opangizmi bular? Yoshlari opasi bo'ladi. Opasisiz, ha? Demak, katta farzand ekansiz. Marhamat. Mani ismim Kamila. 16 yoshdaman. Shu oyjonimni gruppasida yo'q edim, lekin ular yonimdagi anonimda oyjon bo'lganlardi. Ular bilan ko'p maslahatlashib yurganmiz, keyin gaplashib o'tirganmiz. O'shanda Salima bilan bir marta o'tirganmizda, keyin oyjon aytganlar, "Men bolalar uyini ochmoqchiman" deganlar. Keyin rosa xohlardim, chunki taniyman-da, 2 yil bo'ldi taniganimga. Rosa xohlardim, keyin oyjon, "Seni olib ketayman" deganlar. "Ha, olib ketsiz yaxshi bo'lardi" degan. Keyin sizni ham qo'shib olib ketdilar. Yo'q, meni ham qo'shib olib ketdilar. Hozir qanaqa hayotingiz, yaxshimi? Yaxshi. O'rganib qoldingizmi? Pishiriqlarni o'rganganmiz, ovqat qilishni o'rganganman. Buvim bilan buvim o'rgatadi, xamir qilishni o'rganganmiz. Bolalarning hayotida juda katta o'zgarishlar bo'layotganligi yuzlaridan ko'rinib turibdi. Marhamat, yoningizdagi singilchangizga bersangiz mikrofonni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Sabrina. Sabrina xon. 15 yoshdaman. Men ham xohlardim oilam bo'lishiga. Mana rahmat bo'ldim, Xudoga shukr. Katta bo'lsam, men oyimga, oyim bilan katta kvartira olib, ular bilan yashayman. Assalomu alaykum, men ismim Dima. 14 yoshdaman. Men 8-sinf sinfda o'qiyman. Men katta bo'lganimda sitvoy institutga kirmoqchiman. Va men kompyuterga, telefonlarga, hamma texnikaga yaxshi qiziqaman. Demak, axborot texnologiyalariga qiziqar ekansiz, ha? Ixtirochi bo'lish niyatingiz bordir balki. Hayotingiz qanaqa ketyapti hozir? Yaxshimi? Hozir hayotim yaxshi ketyapti. Men mehribonlik uyiga kelganimda 8 yoshda bo'lganman. Keyin oradan yil o'tgandan keyin o'yin bilan uchrashganman. Keyin bitta guruhda bo'lganmiz. Keyin bu yilda o'yin kelganlar, lagerga kelganlar tezroq kimingni olib ketdik bu yerdan. Men aytdim nega, ular aytdilar, "Bo'lsan endi meni o'g'limsan." Men xursand bo'lib ketdim. Xursand bo'lib ketdingizmi? Sog' bo'lsinlar. Qani bularning ismlari kim ekan? Assalomu alaykum. Mening ismim Saveli. Assalomu alaykum. Men 13 yoshdaman. Men juda manuqlarimni niyat qilardim. Oilaga tushishga ishu o'n guruhlarga tushib qolganimda o'ylaydilar. Men mehribonlik uyini ochaman. Men ketdim, oyim meni ham olib ketasizmi o'ylaydilar. Agar ilojim bo'lsa olib ketaman. Keyin shu lagerda bo'lganimizda menga ham shuni aytishdi. Men juda ham xursand bo'lib ketdim. Orzingizga yetibsiz, ha? Siz kim bo'lmoqchisiz katta bo'lganingizda? Men hozir katta bo'lganimda zargar. Zargar bo'lmoqchimisiz? Qiziqasiz, ha, demak. Umid opa, xonadoningizda o'sha bolalarni bo'sh vaqtlarini tashkil etish masalasi qanaqa kechyapti? Ular bir mashg'ulotlar bilan mashg'ul bo'layotgandir, to'g'rimi? Albatta, bolalarimiz sportga qiziqqan bolalarimiz sportga borishadi. Kamila bilan Saveli karatega borishadi. Dima bizda hokeyist. Xumarinaga hokeyga qatnaydi. Sabrina bilan Salima uyda shu tikishib, pishirib-pishirishlarni o'rganishadi. Kamila bizda tilga ham qiziqadi, koreys tiliga boradi. Qarang, ozgina ko'rsatilgan mehr natijasida farzandlarining ko'zlarida quvonch porlayapti, orzu qilishyapti. Va bitta holat bizni juda ham hayratlantiryapti va havasimizni keltiryapti. Bolalar bir-birlariga juda o'xshab ketishgan, o'sha aka-uka tug'ishgandek bo'lib ketishgan va bu albatta Umid opa sizning mehr-muhabbatingiz samarasi. Umuman yana qanday rejalar bor? Kelajakda rejalarimiz katta. Xudo xolisa, uylarimizni kengaytirsak, yana mehribonlik uydan 3-tami, 5-ti bolani o'zimizdan tarbiyamizga olmoqchimiz. Niyatlaringizga yeting. Va biz ana o'shanda ham uyingizga mehmon bo'lib, farzandlaringizni ko'rgani boramiz, nasib etsa va odamiylik ko'rsatuvining yangi yil arafasida o'tkaziladigan odamiylik
mukofoti taqdimotiga oilaviy barchangizni taklif etamiz, bolajonlar. Sizlar ham albatta kelasiz va biz Umidaxon opaga, ya'ni sizlarni onajoningizga odamiylik mukofotini, statuetkasini hamda diplomini topshiramiz. Xo'p. 80-yil yillarda bog'chani mudirasi bo'lganman 201-birinchi bosqichda. Praktikaga bizga shunaqa internatdagi qizlar praktika oborardik. Hamma anaqada ishlardim. U paytlardagi sharoit bilan hozirgi sharoitni yuzlashtirsam umuman ot bilan tuyacha farq bor. Hozirgi sizni qilgan muruvvat ishlaringiz hammaga ibrat bo'ladigan. Men avvalambor sizga ta'zim qilaman, rahmat deyman. Bolalarni shunaqa to'g'ri tarbiyalagansiz. Mehrni kuchli bergansiz, qalbdan bergansiz. Bolalarning yuzida, chehrasida tabassum, yuragida mehr bor. Bular kelgusida sizni tashab ketmoqchi emas. Bular sizni yana birga yashashga intilishmoqda. Bu mehringiz hech qachon o'chmasin. Bolalikdan otadan yetim qolganimizda hali hanuzgacha o'sha kimtiklik bor-da, ota mehriga zorligimiz bor. Demoqchimanki, bular ota-onasiz o'sha mehribonlik uylarida tarbiyalanayotganlar, hozir o'sha ota-onali bo'lib tarbiyalanishga katta rol bor. Nima uchun muhtaram prezidentimiz aynan o'sha milliy gvardiyaga shuni yukladi? Mani o'zimni tushuncham milliy so'zda katta gap bor-da. O'sha avvalo mana shu bolalarda milliy g'ururini uyg'otish, milliyligini kuchaytirish, o'zligini anglatish va ayni paytda o'sha yurtga bo'lgan muhabbat, yurtga bo'lgan mas'uliyatni oshirish marosida ham o'sha milliy gvardiyaga yuklatdi deb o'ylayman. Chunki milliy gvardiyalar xuddi o'shanda yigitlar. Xuddi o'shandagi ayollarimiz o'sha joyda o'sha o'taligi jasoratli, ruhiyati pok, adolat sari kurashadigan, millatimiz shani uchun kurashadigan insonlar deb o'ylayman. Men istayman, mehribonlik uyi aytvat, yopilarkan, yopilib ketarkan, uylar ham yopilib ketsin. Qolmasin yetimlarimiz. Hammasi ota-onali bo'lsin. Uni to'qisi bo'lib o'ssin. Hammasiga omad tilayman. Rahmat sizga, umidxon, sizga o'xshaganlar ko'paysin. Sizga o'xshagan insonlar, onalar ko'paysin, Umid opa. Mana bu guldastani mehrli insonlar xayriya fondida. Marhamat, Aziz opa keling, guldastamiz sizga. Mehrli insonlar xayriya fondida. Salomat bo'ling. Va bolajonlarimizga ham hadiyalarimiz bor. Sog' bo'linglar, o'qishingizga omad. A bundan tashqari odamiylik xayriya do'konidan ham qizaloqlarimiz uchun hadiyalarimiz bor. Maylimi? Rahmat, rahmat. Rahmat. Bundan tashqari ekspertlarimizga ham sovg'alar bo'lmaydi. Sabringizga rahmat. Qizlarga ham rahmat. Hamisha omadingizni bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi juda bir dolzarb mavzuda mana yuqorida mehr qo'lini ulashib, yoshlarimizni ertangi kelajagiga, hayotiga bir motivatsiya uyg'otib, umid uyg'otib, katta bir ota-ona vazifasini, mas'uliyatli, sharafli bir nomni ham amalda butun xalqimizni ko'z o'ngida isbotlab keladigan mana shu namunali opalarimizni ota-ona Umid opalarimizni umrlari ziyoda bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universitetida harbiy vatanparvarlik, ma'naviy axloqiy tarbiya va yoshlar bilan ishlash kafedrasi tashkil etildi. Va bu kafedra hozirgi kunda bu yo'nalishdagi kadrlarimizni, malakalarini oshirish, bilim ko'nikma malakalarini har tomonlama oshirib, bu yo'nalishda yangi avlod o'quv uslubiy qo'llanmalar, darsliklarni yaratish, amaliy qo'llanmalarni yaratish bilan bog'liq keng qamrovli ishlarni amalga oshirmoqda. Aynan hozirgi kunda ham mazkur kafedramizda to'liq ilmiy salohiyatli shaxsiy tarkibi joylarda ana shu mehribonlik uyli mehribonlik uylarida tarbiyalanadigan, yoshli shaharchalarda tarbiyalanadigan, shuning bilan bir qatorda oilaviy mehribonlik uylarida tarbiyalanadigan bolalarimiz ahvollarini o'rganish bilan bog'liq ilmiy tadqiqot ishlarini joylarda hududlarimizda amalga oshirib kelmoqda. Demak, azizlarimiz, sizlarni ko'p kutirmasdan ikkinchi qahramonimizni studiya markaziga taklif etamiz. Demak, Sirdaryo viloyati Guliston shahridan taklif etilgan aziz mehmonimiz ana shunday mehrga talpilgan bolajonlarga bag'rini ochgan insonlardan biri Jo'raxon ayani.
taklif etamiz. Keling jo'raxona ya. Ularning farzandlari Tohirjon, Sardorjon, Ruslanbek hamda Behruzbek. Marhamat. Kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi jo'raxona opa? Rahmat. Assalomu alaykum barchaga. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Xush vaqt bo'ling. Biz ko'rsatuvimizning avvalgi sonlarida ham siz bilan ko'rishganmiz. Ya'ni o'sha Guliston shahridagi bolalar shaharchasi haqida tayyorlagan maxsus ko'rsatuvlarimizda diydorlashganmiz va sizdagi o'sha bolalarga bo'lgan muhabbatni ko'rib to'g'risi juda ham hayratlangan edik. Bolalarni juda qattiq sevishingiz va ularga qo'ygan muhabbatingiz natijasida mana shu oilaviy mehribonlik uyini tashkil etibsiz. Dastlab sizga savol beramiz. Oilaviy mehribonlik uyini nomini nima deb atadingiz, Jo'raxonaga? Avvalambor taklif qilganlaringiz uchun rahmat. Oilaviy bolalar uyimizning nomi Yangi O'zbekistonning baxtli bolalari. O'zingizning 4 nafar farzandingiz bor ekan. Farzandlaringiz bu tashabbusingizga qanday fikrda bo'lishdi? Ular qanaqa qarshilashdi? Endi baribir ota-onani qizg'anishi mumkin. Bu tabiiy instinkt hammada. Shunday bo'lsa ham mumkin. Lekin men farzandlarim bilan bu haqda maslahatlashmadim. Avvaldan lekin bir o'g'il bir qiz olamiz deb aytib yurardik. Bu haqda bilishardi hammasi. Oling, aya oling deb. Chunki har haftada hech bo'lmaganda ikkita bola olib kelardim-da uyga. Shu biri qo'yib, biri keladi. Nargi bolang kelmadimi deb xo'jayinim so'raydilar, dadasi so'raydilar. Yo'q, bu safar bunisini olib keldim deyman. Ular ham o'rganib qolishgan-da. Keyin o'zlari ham shu osek bo'lar ekanda qara bir yaxshi bolalari deb nima qilishdi. Keyin shu men bitta o'g'il bitta qiz olaman deb murojaat qilgandim o'zimizni direktorimizga. Keyin birdaniga nimamiz shaharchamizda umuman video selektor bo'ldi barcha mehribonlik uylari, bolalar shaharchalari o'sha bilan video selektor bo'lganda keyin shu tashabbus aytildi-da prezidentimiz tomonidan shu oilaviy bolalar uyi ochish. Keyin birdaniga biz ham ruhlanib ketdik-da, ikkita emas, birdan beshta oladigan bo'lib. Xudoga shukr bolalarim yonimda. Bularga lekin moslash qiyin bo'lmadi, chunki har kuni meni ko'rib yurganda shaharchada. Notanish emassiz. Har kuni xonamga kirishardi, suhbatlashardi, nima muammosi bo'lsa yugurib kelishardi. Shuning uchun bularga menimcha moslash men uchun ham qiyin bo'lmadi, ular uchun ham qiyin bo'lmadi deb o'ylayman. Bugun bir nafar qizingiz ham bor edilar, ular kelmadilar. Karina qizim bugun musobaqasi bor ekan. Ayajon, bora olmayman. Iltimos, men musobaqaga boray deb qoldi, ham mayli deb keyin. Endi bolalaringizga yuzlansak. Xo'p. Marhamat, assalomu alaykum. Demak, tanishib olamiz. Ismingiz? Ismim Ochilov Tohir. Tohirjon. 5-sinfda o'qiyman. Nimalarga qiziqasiz, Tohirjon? Sportga, shaxmatga. Avvalda men ota-onam bo'lishini istardim. Niyatimga yetdim. Katta bo'lsam ayamni hajiga bormoqchiman. Iloqim, niyatlaringizga yetdim. Katta bo'lsam buyuk shaxmatchi bo'laman, Karlsonga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ismim Ruslan. Ruslan. 1 yoshdaman, 5-sinfman. Kelajakda men futbolchi bo'laman. Futbolchi bo'lasizmi? Qoyil. Maktabda o'qishlar qanaqa? Yaxshi. Yaxshimi? 5-ga o'qiysizmi? Ya to'ram olasizmi? To'ram olaman desa. To'ram endi. 5 oling faqat, xo'p? Qani, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Sardor. 12 yoshdaman. Men katta bo'lsam askar bo'lmoqchiman. Askar bo'lasizmi? Mana, demak, akalariga o'xshagan inson bo'ladi. Niyatlaringizga yeting. Siz nimalarni his qildingiz, Sardorjon? Mana Jo'raxonaga sizlarni olib ketaman. Endi meni bolam bo'lasizlar deganlarda siz nimalarni his qildingiz? O'sha kunni ozgina gapirib bering bizga. Men birinchi yangi avlod xonadoniga kelib chiqaman. Ayam kelib, Jo'raxona ayam kelib aytganlar. Men sizlarni olib ketaman deganda men juda ham xursand bo'lib ketganman. Chunki xursand bo'lishingizga arziydigan ayol ekanlar, qarang. Rosa yaxshi ko'rar ekanlar sizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Behruz, yoshim 15 yoshdaman. Men shu o'zimga aytdi, alohida ke gapim bordi, shuni kirsam men seni olmoqman. Nima deysan bunga dedi. Mayli, men siz bilan ketaman dedim. O'zim niyat qilib yurardim, o'zim alohida oilam bo'lishini. Inshaalloh shu gvardiyaga topshirmoqchiman. Hozir bola men bilan o'tirsin, ke bola meni oldimga. Keman oldimga, ikkala. Yig'lamang, yig'lamang. Katta yigit bo'lsin, katta yigit. Ke bola.
kirishib ketish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, kirishib ketish oson bo'ldi. Oson, ha? Chunki taniysiz, ha, opangizni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Siz nimalarni his qildingiz mana bugun hozir mana farzandingiz ozgina to'lqinlanib, hayajonlanib yig'lavordi jo'raxonaga. Ko'nglingizda nima kechyapti? Hozir bu eng menga haligi yopishib qolgan bolamda. Sardorjon, men tura olmaydi. Ko'chaga chiqsam qayoqqa ketyapsiz? Ayjon qayoqqa ketyapsiz? Necha soatda kelasiz? Deb nima qiladigan bolam shuda. Juda ham haligi yaqin bo'lib ketganda, keyin eng iqtidorli bolam desam ham bo'ladi. O'sha 10-maktabda shaxmat bo'yicha musobaqa bo'ldi, 1-o'rinda oldi. Ukasi 2-o'rinda oldi. O'zimni bolalarim hammasi oliy ma'lumotli. Xuddi shularga o'xshab, ularni ham oliy ma'lumotli qilib, bir solih farzandlar, komil insonlar qilib voyaga yetkazsam, bu Allohning oldida ham burchim bajargan bo'laman deb. Iloh niyatlaringizga yeting. Amin. Amin. Har safar fursatimiz orqali Hazrat Alisher Navoiyning ush eskirmas satrlarini qayta-qayta takrorlaymiz-da. Ya'ni kimki bir ko'ngli buzuqning xotirini shod aylagay, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay degan Navoiy bundan bir necha asrlar avval. Va odamilik ilmida, insoniylik kitobida mana shunday murg'ak, qalbi o'ksik farzandlarni boshini silash, ularga mehr berish fazilati bu juda katta savob. Siz kabi insonlarimiz ko'payishini istaymiz. Sizni boringizga shukr deb aytamiz va turmush o'rtog'ingizga ham juda katta rahmatlarimizni yetkazib qo'yasiz. Mana o'sha ikkita ammam bo'lardilar. Men keyinchalik bilganman, mana o'sha ammalarimni boqib olishgan ekan. Keyin mana hozir ular qari birlari vafot etgan. Lekin mana o'sha paytda biz bilmaganmiz ularni boshqa ekanliklarda shu darajada nima qildi. Demak, bu mehr muhabbat joyida o'sha oila, qarindoshchilik, yaqinlik rishtalari bo'ladi. Bular ertaga vatanimizga munosib farzand bo'lib yetishadi, munosib oilani bekalari, malikalari bo'lib yetishadi va o'sha jamiyatimizga o'sha kemtik joylar albatta to'ldiriladi. Ularni albatta O'zbekiston Respublikasining o'sha Milliy gvardiyasi o'sha homiyligi, vasiyligi katta rol o'ynaydi. Mana shu narsa demak o'z natijasini berib, jamiyatimizda umuman yetim bola degan gap qolmasin deymiz. Ilohim, shuni niyat qilamiz. Tolib aka, juda ta'sirlanib ketdingiz. Mana Sardorjon yoningizda nimalar kechyapti ko'nglingizda? Men ijodkorman. Men hayotga boshqacharoq qarayman albatta va meni hozirgi xulosam ham o'zi doimiy shu, yaxshilik faqat bu odamilik, yaxshilik, sadoqatni u yerdan topib bo'lmasa ekanda, uni qayerdandir sotib olish yo'q, uni odamlar bir-biridan o'rganadi. Uni faqat shu yaxshilik qilsak, birovga qilmas ekanmiz o'zimizga. Shuning uchun birdiki minga, mingdiki tumanga o'raveradi. Yuragida g'amchasi, yurakchasida g'ami bor, ko'zida bir dardi bor, bolaga oddiy qarab bo'ladimi? Uning uchun odamni mayitida kessak bo'lish kerak, tosh bo'lish kerak. Shuning uchun bu kimidir bor, bu meni ham bolam. Kimdir siz ham jiyaningizga kimdir. Shuning uchun shu mazmunda shu yaxshi bo'la olmasak ham yaxshilik qila olamiz-ku. Shuning uchun yaxshilik qilayotgan Jo'rohon opa sog' bo'ling. Siz kabi shu eshigini ochib o'ziga bola qilib olayotgan shu o'zbekistonlik bolalar bola qilib tarbiyalayotganlarga rahmat. Shuning uchun bular hammasi o'zimizning bolalarimiz. Sog' bo'lsin. To'ylariga boraylik. Yaxshi kunlar bo'lsin, yurtga xizmat qilsin, vatanparvar bo'lsin. O'zimizning uyimizda bu O'zbekiston bor. Shuning uchun o'zimizga o'zimiz befarq bo'lishga haqqimiz yo'q. Sardor katta zo'r yigit bo'lsin, zobit bo'lsin. To'ylariga boraylik, xudo xolasa. Tada dini ko'tarib olam. Zo'r bo'lasan. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz tomoshabinlar. Aziz onajonlar, mana shu ikkala onalarimizga ta'zim qilamiz biz. Bu har kimni ham qo'ldan kelmaydi, juda ham bir hamma gaplar bo'lib o'tdi bu yerda. Mana shu bolachani gapiga juda ham men qoyil qoldim. Har bir bu farzandni o'zini yuragida o'sha niyati bo'ladi-da, o'sha onamni hajlarga olib boray, otamni hajlarga olib boray degan. To'lqinlanib ketdim. Shu bolani inshaalloh Alloh yetkazsin niyatlariga. Rahmat. Har birimiz onalarimizni, otalarimizni hajlarga olib borish, umralarga olib borish
nasib ro'z aylasin. Onalarimizga, mana Umid opaga, mehribonlik onalarimizga samimiy minnatdorlik bildiramiz. Biz mehribonlik uylarida tarbiyalanuvchilar bilan so'rovnoma o'tkazdik va ular bilan o'sha inshoolar tanlovini o'tkazganimizda so'rovnomalarda bolalarning fikri, ularning eng katta orzuing qanday orzuga, nimani orzu qilasan deganda ular birinchi navbatda ota-ona, oila va ko'p farzandli bo'lishni orzu qilishyapti. Ko'p farzandli bo'lish, ya'ni ular o'zlarini o'sha qalbidagi armonini kelgusida ko'p farzandli bo'lish orqali mana shu armonni shaltirishni niyat qilyapti va yana bir bor mana shu onalarimizga, mehridaryo insonlarga kattadan katta rahmat aytamiz. Mana shu savoblariga uchun bir kelgusida mana shu ishlaringizga juda ham katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Men hozir ko'rib turib shunaqa quvondim bizlar. Mehr muhabbat bir-birini bolalariga mehr bilan qarayotgan onalarga qarab ajablanyapman. Birinchidan prezidentimizga ming rahmat. Shunda sharoitlar yaratib qo'ydilar. Shunda bolalarni Milliy gvardiyaga ishonib qo'yib qo'ydilar. Chunki bular bizning vatanimizning posbonlari. Sizlarga ham ming rahmat. Sizlarga ham Selegeyemeyi rahmet. Ben nima demoqchiman, ona sifatida hayotimizni o'zgargani, bolalarning hayotda turtinmay qolganini, qarovsiz qolmaganligini sharoitida men hozir xursand bo'ldim. Jo'raxon aya, siz ham mana shu farzandlaringizni rohatini ko'ring, turmush o'rtog'ingiz bilan qo'sha qaring va siz kabi yaxshi odamlar ko'payaversin va biz faqat xush xabarlar eshitaveraylik. Aziz yurtdoshlar, ko'rsatuvimizni aynan mana shunday ko'tarinki kayfiyatda yakunlaymiz va har doimgidek Hazrat Alisher Navoiyning o'sha qadrdon, eskirmas va o'lmas satrlarini yana takrorlaymiz. Odamiy ersang demagil odamiy, oning kim yo'q, xalq g'amidin g'ami. Aziz yaxshilar, aziz vatandoshlar, bolaning begonasi bo'lmaydi degan asriy qadriyatimizga ko'z tegmasin. Har birimizning qalbimizdagi javohirlarimiz, vijdonimiz uyg'oq bo'lsin, odamiylik zarra o'lmasin, mehr-oqibat rishtalari hargiz uzilmasin. Biz ayni bu mavzudagi ko'rsatuvlarimizni yana davom ettiramiz. Ko'rsatuv yakunida bizning doimiy hamkorimiz Mehrli insonlar xayriya fondining qahramonlarimizga, mehmonlarimizga atalgan sovg'alarini ulashamiz. Jo'raxon aya, biz sizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana buni qizingizga berib qo'yasiz. Mana Sardor. Sog' bo'ling. Dunyodagi hech bir bola ota-ona mehri qumsab yig'lamasin. Agar nogoh yig'lagulik bo'lsa ham uning ko'zidagi yoshini artguvchilar, mehr berguvchilar hamisha topilsin. Salomat bo'linglar. Marhamat, birgalikda qo'shiq tinglaymiz. Chadur bilmam qancha xatom bor duo qilib o'tirgan panohkorim otam bor bilmam savob qanchadir bilmam qancha xatom bor duo qilib o'tirgan mehribonim onam bor panohkorim otam bor kutilmagan kutgan kun sabab bo'ldi o'tgan kun do'st yuz berib ketgan kun mehribonim onam bor kutilmagan kutgan kun sabab Panohkorim otam bor, mehribonim onam bor. Ota ona sog' bo'ling, baxtimga siz bor bo'ling. Sizlar mening hayotim, soyabonim bor bo'ling. Soyabonim bor bo'ling. Altyazı M.K.
otam bor. Ota ona sağ bo'ling. Baxtim siz bor bo'ling. Sizlar mening hayotim. Soyabonim bor bo'ling. Soyabonim bor bo'ling. Yeah.